Assalomu alaykum, xayrli tong. Yaxshi dam oldinglarmi? Dam olish kuninglar maroqli o'tsin. Biz ishdamiz, ishga keldik yana. Ey Alloh, o'zingga shukur, quyosh chiqyapti. Yaxshi dam oldinglar. Bir haftalar kelsak kerak yana shu joyga. Ha, aytgancha ishdamizsan, nima ish yo ish bor deb eshitishganmi yoki bilmadim. Nima ish, necha puldan beradi, texnika olib borib olib keladimi, bu narsalar, bu narsa. Biza ishga olamiz demadik, o'zimiz ishlaymiz. O'zimiz ishchi. Uborkada yuramiz Toshkentda. Toshkentda umuman hamma joyda. Ishinglar bo'lsa yozinglar. Uborka ishlari. Hozir biza Jomiy bozorini oldida Sinzay degan do'kon ochilyapti. Shuni uborkasidamiz. Hammasi uxlab yotibdi.